O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 12 apreldagi yo'l harakati qoidalarini tasdiqlash to'g'risidagi 172 sonli qarori qabul qilinib, amaldagi yo'l harakati qoidalariga bir qancha qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritildi. Yo'l harakati qoidalarining 167-169 bandlari quyidagi o'zgarishlar bilan to'ldirildi. Velosiped tovushli ishora moslamasi bilan jihozlangan va tormoz tizimi soz bo'lishi zarur. Sutkaning qorong'i vaqtida va yetarlicha ko'rinmaslik sharoitida harakatlanish uchun velosipedning old tomoniga oq rangli nur qaytargich yoki chiroq, orqa tomoniga qizil rangli nur qaytargich yoki chiroq, yon tomonlariga esa zarg'aldoq yoki qizil rangli nur qaytargich o'rnatilishi kerak. Velosiped yo'lakchasi bo'lmagan holda yo'lning qatnov qismida harakatlanayotgan velosipedchilar sutkaning qorong'i vaqtida va yetarlicha ko'rinmaydigan sharoitda nur qaytargichli kamzulda yoki nur qaytaruvchi elementli parchalari bo'lgan ustki kiyimda bo'lishi shart. Ushbu nur qaytaruvchi elementli parchalar boshqa haydovchilar tomonidan ko'rinishi ta'minlanishi kerak. Yo'lning qatnov qismidan, shu jumladan piyodalar o'tish joyidan velosipedlarni boshqarib kesib o'tish, velosiped yo'laklarida harakatlanish bundan mustasno. Velosiped yo'lkasi va piyodalar yo'lkasi o'zaro kesishgan hollarda velosipedchi piyodaga yo'l berishi kerak. Harakat ishtirokchisi bo'lgan velosiped haydovchilari belgilangan talablarga amal qilish orqali yo'llarda xavfsizligingizni ta'minlash o'z qo'lingizda.